Menga qara. Ha? Xotining qani? Ha? Kim? Xotining qani? Ertalabdan beri ko'rinmaydi. Man qayerdan bilaman, oyi? Ketgandir-da. Yaxshi bo'pti. Ketgani rost bo'lsin. Nafasingni Ketadi. Nimaga ketadi? Qayerga ketadi? Qalbi yo'qchi. Qaqa? Qayerga ketgan xotining? Ya qayerdan bilaman man qayerga ketgan? Voy, san bilishing kerak. Eshikni qarab ko'r. Yuringchi. Ya yo'qolib qoladigan qiz emas-ku. Keladi. Ana oyi. Buni dalada ketmon chopyapman deb o'ylayapti. Voy, ay kelin. Assalomu alaykum, oyijon, assalomu alaykum, otajon. Assalomu alaykum, Tohir aka. Dehqonchilikka baraka, kelin. Ozgina chop qo'yib deyotgandim. Ha, ketayotganmidinglar? Hali nonushta qilmadinglar-ku. Men yupqalar tayyorlab qo'ygandim. Yupqa qilishga ulgurding. Yupqasini. Alo? Assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Menga Tohir akamni chaqirib yubora olasizmi? San kimsan o'zi? Men ularni tanishlariman. Chaqirib yubora qoling, xola. Qanaqa xola? O, men sani onangni opasimanmi xola deysan? O, men kimligimni bilasanmi o'zi? Shu Tohir akangni xotini bo'laman. Agar yana bir marta shu telefonga qo'ng'iroq qilsang, abjag'ingni chiqazib qo'yaman, tushundingmi? Ey, ey, ey. Kim bilan gaplashyapsan? Ber yoqqa telefonni. Bilmadim, kim bu o'zi? Menga qara. Ikkinchi mani telefonimga tegmagin, tushundingmi? Nimaga ekan? Xotiningizman-ku. Xotin? Qanaqa xotin? Dadam sengacha majburlab uylantirib qo'yganlar. Oyijon, Tohir aka meni semiz dedi. Oy, oy, ishonmang. Buni izg'irt shantaj ekan. Tohir. Man buni semiz demadim, oyi. Oyijon ket dedilar, haydadilar mani. O yolg'onchi, qachon ketdi deb, o'zing ketaman deding. Oyijon bergan non tuzinglarga rozi bo'linglar, men ketaman. Nima qilganing? Ha? Nega shundoq qizni haydab yubording, o'qimagan? Voy, men uni haydaganim yo'q. O'zi ketib qoldi, dada. Yo'q ekan. O'qimagan. Bar, olib kel. Ha. Berib turing, maylimi? Men olib kelyapman u. I? Nozik? Assalomu alaykum, Tohir aka. Va alaykum assalom. Ketmaganmiding? Yo'q, mana bitta kir bo'lib ketibdi, supurib keta qoling. Oyijon, supurmaydilar-ku, to'g'rimi? Assalomu alaykum, oyijon, assalomu alaykum, adajon. Alaykum, xush kelding. Assalomu alaykum. Ketmagan ekan. Shu turgan ekan, dada.